Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Hop, navbatdagi zinamiz Qirg'iziston Qadamjoyda. Hozir sizlarga qilgan ishimizni ko'rsatib boraman. Qirg'iziston, O'zbekiston, Qozog'iston bo'ylab xizmatlar mavjud. Bemalol telefon qilaverasizlar. Hop, bu yerda birinchi etajdan ikkinchi etajga lestnitsa qilganmiz. Bu lestnitsamizning pastdan ko'rinishi. Hop, nimaga bu yerga именно подъездный zina, dom zinaga o'xshatib zina qilindi degan savol bo'lishi mumkin. Hop, bu yerga dom zina tushirganimiz sababi tagiga dush, ya'ni hammom qilmoqchi ekanmiz. Mana bu yerni ham zinasini qo'yib, yo'llarni bardiyonni qo'yib tanlab berdik. O'shaning uchun bu yerga podъездный zina qo'ydik. Bo'lmasa bu yerga aylana, o'rtasi aylana zina ham tushardi. Xo'p, zinalarimizni sizlarga razmerini qisqacha tushuntirib o'taman. Oyoq qo'ydan 30 dan, tikkalik 15 dan bo'lgan. Zinamizda eni 1.20 standart. Kimga shunaqa zinalar kerak bo'lsa, bemalol описание numerimizni qoldiramiz. Telefon qilishingiz mumkin. Hop, bu yerda uy egalari akamiz ham shu yerdalar. Videoga olishimizni xohlamayaptilar, o'shaning uchun ikki og'iz gaplari bor ekan. Aka, zinamiz sizga yoqdimi? Yoqdi. Xudo xolasa Qirg'iziston, O'zbekiston, Qozog'iston bo'ylab xizmatlar mavjud. Bemalol telefon qilaverasizlar. İnternetten, Telegram'dan, YouTube'dan ko'rdim. Qilgan ishlarini yoqtirib, telefonini olib chaqirdim, keldi, Gransidan kutib oldim. Lestnitsani 2 kunda qachon chiqib chiqadi. Dushlikni ham qurib berdim qilib. Aka bizdan xizmatda. Mana вообще bomba. Akamiz xursandlar, xudo xolasa juda chiroyli kutib oldilar bizni. Hammasi joyida bo'ldi. Materiallarini va oziq-ovqat sharoitlarini cho'tki qilib berdilar. Qirg'izistonda shunaqa zinalar va bundan boshqa har xil fasondagi zinalar kerak bo'lsa, albatta описание telefon nomerimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bizlarni kuzatib borishda davom etinglar.